Balog'atga yetgan kunimiz hammamizga ikkita daftar ochilgan. Del ochilgan. Bittasiga savob, bittasiga gunoh yoziladi bolalar. Tamam. Hozir siz bilan menda 17 yoshingda 3 sentyabrda nima qilgansan desa, esla, maktabga borganman, aqlni eslamayman deymiz. Lekin daftarda turadi. Sen so'kingansan deydi. Yo bitta tog'ani sumkasini ko'tarish uyga tashab qo'ygansan deydi. Savob qilgansan deydi. Ana o'sha qiyomat kunida Xudo bizni figuramizga qarab, chiroyimizga qarab, prichoskamizga qarab Xudo muomala qilmaydi. Kitobga qaraydi. Amali zo'rmi? U qiyshiqmi? Nogironmi? Lo'limi? Qachaqmi? Biz o'ylagan, lekin o'zi asl unaqa emas. U xaribmi? Qora ishchimi? Deb qaraydi. Amaling zo'rmi? Kir jannatga deydi. Lekin bunday qaraydi. Bu dunyoda dek kelganimizda hamma tikka turib aka-aka qilib kutib oladigan bo'lgan bo'lsak ham nomay amal yomonmi? Ol deydi buni, tiq deydi. Yondir buni deydi. Do'zax faqat o'tdan bo'lgan. Siz bilan mani uyimiz g'ishtdan, qumdan, gipsokartondan bo'ladi. Do'zaxni pataloygacha o't. Pol pataloy, devor, o'ng chap, oldi orqa tepa past, olti tomoni o'tdan bo'lgan. Qa qochamiz. Qaqa ursak do'zax. Uni qari chuqurligi necha kilometr ekan desa, bir zot aytgan ekanlar. Do'zaxga narsa tashlasang 70 yilda tayaga yetib boradi degan ekan. Hatto kim qochadi? Hatto agar Alloh buyuk Alloh qutqarmasa kim qutqaraladi bizni? Hech nima qutqara olmaydi. Shuning uchun men sodda va londa qilib gapirishimdan maqsad masalarga ilinib, yaxshi ko'rib, ikkinchidan biz vazifamiz, imomlarning vazifasi xalqqa to'g'ri nima, noto'g'ri nima tushuntirish, yetkazish. Akalar, ukalar ko'zni ochinglar, uyg'oning endi. Bo'ldi, to'xtating. Bir endi men o'zim bilaman, nima aybim bor, gunohim bor, siz o'zingiz bilasiz. Zino qilayotgan yigit, to'xtating zinoingizni. Ichayotgan yigit, men uni nesliyda aytmayapman, tushunayotgandirsiz. Ichmang, to'xtating. Koni zarar buni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummul xaboiis dedilar. Mast qiluvchi narsalar iflos, yomon ishlarning onasi dedilar. Jinoyat, gunoh ishlarida hammasini kalitaroq, nasha, geroin va mast qiluvchi narsalar. Tashang, tavba qiling. Xudo Qur'onda yuhibbut tawabin dedi. Tavba qilganni men yaxshi ko'raman dedi.